entikib eslayman yoshlik chog'larini. Sharqirab oquvchi shoxchan soylarini, bolalikda quvlashgan joylarni, qishloqda kechgan go'zal onlarni. Tongda quyoshni o'zbekning noniga qiyos qilinadi. Quyosh olamning yorug'ligi, o'zbekning tandirdan chiqayotgan issiq non ham rizq va yorug'lik timsolida hayot boshlanadi. O'zbek xalqi hammadan oldin turadi. Yer yuzidagi barcha xalqlardan ilgari. O'zbek ayollari desak, ko'z o'ngimizga quyoshday otash mehr, suvday tiniq, nurday pokiza, faizli qishloq ayollari gavdalanadi. Tongdan avval uyg'onib, saranjom sarishtalikni hayot tarziga aylantirgan qishloq oyimlarning jamiyat ravnaqi yo'ldagi zahmatlari bir dunyo. Qishlog'im go'zallari, jamalak sochlar, bahor kelsa gullardan chambarak yasar. Har biri o'zgacha kamalak qoshlar, kipriklar nayzadek o'tli bu ko'zlar. Yurtim, qiyosingga topolmadim so'z, har qanday ta'rif u tashbihlar bekor. Fayzim, tarovatim sening borliging, otamday posponsan, onam qo'rg'onsan. Ko'zim qarosida joylab olganman, shukronalar yurti O'zbekistonsan. Muhtaram yurtboshimiz olib borayotgan adolatli islohotlar qishloq ayollarining yashash sharoitini yaxshilash, ularning ish bilan bandligini ta'minlash asosida qurilgan. Qishlog'im ayollari, donishmand momolari, ibratli kelinlari, nozik nihol qizlari, soddasiz, samimiysiz, dilga yaqin insonsiz, barchangizga ehtirom, yurtim iftixorlari.
Bunda kamol topgan har ko'z, har kiprik ona yurtning ko'zu kipriklaridir. Bugun bunyod bo'lgan har yo'l, har ko'prik buyuk kelajakning ko'priklaridir. Vatan tuprog'ining har bir zarrasida otamizning duosiday, onamizning allasiday beqiyos mehr bor. Bundan 1000 yillar avval bobo kalonimiz Mahmud Qoshg'ariy Xudo davlat quyoshini turkiylar burjida yaratdi. Falakni ham shular mulkiga moslab aylantirdi. Ularni turki deb atadi. Mulkka ega qildi. Ularni zamonlarimizning xoqonlari qilib ko'tardi. Zamon ahlining ixtiyorini shular qo'liga topshirdi. Xalqqa bosh qildi. Bularni to'g'ri yo'lga yurishga qodir qildi. Bularga qarashli kishilarni g'olib qildi deb bekorga aytgan emas. Mutafakkir bobomiz Alisher Navoiy ta'bir bilan aytganda, olam ahlining to'qligi, quvonchi avvalo yerga urug' sochib, bebaho noz-ne'mat yetishtiradigan fidoi insonlar mehnatidandir. Dehqonlar aslida bu hayotning baquvvat ustuni, tiriklikning mustahkam tayanchi hisoblanadi. Mirishkor dehqonlar orasida aziz va mukarram ayollarimiz, qishloq xo'jaligi sohasi fidoilari tahsinga sazovordir. Mamlakatimizda 2021 yilgacha 1 million 109 mingdan ziyod bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olishi ko'zda tutilayotgani qishloq ayollarining ham og'irini yengil qilishga qaratilganidan darak beradi. Kelgusi 5 yil davomida ushbu maskanlarning 50tasi yangi qurilishi, 1167tasi rekonstruksiya qilinishi, 983tasi mukammal ta'mirlanishi bolajon xalqning bolalariga e'zozidir. Asru ko'p emish jur'at u himmat sizga ruzi qilgay xudoyi nusrat sizga mardonaligingizni boru el bildi rahmat sizga hazor rahmat sizga O'zbekning to'yu bayramlariga, orzu-havasli kunlariga mo'jizalar yaratayotgan,
Dunyoning boyligi farzandlar uchun tol beshiklar yasayotgan qishloq ayollarining yuragida yurtga mehr bor. Azaldan abad qadar mo'tabar O'zbekistonda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalik butun dunyoning havasini keltirmoqda. Kamol avlodni tarbiyalash, el mehnatiga safarbar qilish, o'z mehnatidan, farzandiga bergan tarbiyasidan zavqlanib yashayotgan obod maskanlarning ko'ngli obod ayollari nafaqat qishlog'ining, balki butun O'zbekistonning iftixoridir. Vatan ravnaqi ilmdadir. Ilm yuksalgan yurtda fan yutuqlari barcha sohalarga kirib boradi. Ilmiy izlanishlar, kashfiyotlar, tadqiqotlar mamlakatni, millatni dunyoga tanitadi. Ilm mo'jizasi xalqni buyuk maqsadlar sari boshlaydi. Halol bo'lishni o'rgatadigan darajadagi ustoz xalq ekanimizni butun dunyo e'tirof etib turibdi. O'zbek ayolining yuragi paxtaday oq, ipakday muloyim. Qishning qahratonidan yozning saratonigacha, ikki quloq g'ozaning oppoq kiyinib, chanoqlarda mehr tutib turgan hosil mavsumigacha qilingan mehnat samarasi, tog'-tog' xirmonlargacha bo'lgan zahmat va mehnatning azoblarini boshdan o'tkazgan biladi. Mehnatkash paxtakor ayollarning peshona teri halol, mashaqqatli mehnati halol. Shuning uchun ham xalqimizda xirmoni barakali insonlarning umri barakali, rizqi barakali degan gap bor. Inson qo'li bilan yaratilgan eng buyuk mo'jiza bu kitob. Chunki kitob insoniyat boyligi. Har qanday jamiyatda kitobga munosabat jamiyat ahlining ma'rifatga, ilmga munosabatini isboti hisoblangan. Tuproqqa qadab chigit, momiq paxtasin tergan, bog'larga mehr berib, savatga meva solgan, tandirga o't qalab,
shirmoy kulcha non yopgan, barcha nozu ne'matni mehnati ila topgan. O'zbek ayolini timsoli, o'zbek ayolini mana shu kerak bo'lsa namunasi. Mana shuning uchun bugun men Lolapamni mehnatini inobatga olib, oqila, mehnatkash, mehribon o'zbek ayolini yorqin timsoli va men butun vujudim bilan aytaman, haqiqiy qahramon